Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Dart dasturlash tili bo'yicha if ni o'tdik, if else ni o'tdik. Bugun else if ladder degan mavzu ekan. Mana else if ladder. Demak, tarjimada narvon deb tarjima qilyapti. Hozir biz o'sha nima vazifa bajarishini real misollarda ko'ramiz. Demak, biz o'tgan darsda if else bilan o'sha berilgan sonda yo bunaqa o'sha javoblarni chiqarishni o'rgangandik. Bugun mana real misol ko'rsatib qo'yibdi. Biz hozir IntelliJ IDEA'da misol ko'ramiz. Demak, boshladik. Masalan, sonu berilgan bo'lsin. O'zgaruvchiga a deb kiritsak yoki raqam if demak raqam 0 dan katta bo'lsa ekranga juft son deb chiqarsin. Endi mana bugungi mavzuda o'tgan darsda faqat else yozib o'sha ekranda ma'lumot chiqargandik. Bugun demak else yozib if yana yozilar ekan. Bunda yana bir marta emas, xohlagancha shart berish mumkin. Xohlagancha else if'larni ishlatish mumkin ekan bugungi darsda. Demak, yana bitta shart beramiz. Demak, raqam 0 dan kichik bo'lsa, demak, bizga ekranga to'q son bersin. Print demak 90. Endi else ni kiritamiz va ekranda bunaqa son mavjud emas masalan. Demak, ikkita ishora bajarilmasa ushbu bizga buyruq bajarilsin, ekranga chiqsin. Endi ekranga chiqarib ko'ramiz. Demak, randi bo'lsamiz. Demak, juft son chiqdi. Demak, raqam berilyapti. Raqam qiymati 2 ga teng. Demak, 2 soni agar 0 dan katta bo'lsa, bizga ekranga juft son chiqsin. Keyin yana bir marta shart beryapmiz. Else if bilan. Demak, bugungi mavzumiz shu. Demak, 2 soni 0 dan kichik bo'lsa, bizda ekranda 90 chiqsin. Agar ikkita shartdan bajarilmasa, bizda bunaqa son mavjud emas degan ekranga ma'lumot chiqishi kerak edi. Endi masalan shuni minus 2 qilsak va randi bo'lsamiz bizga 90 chiqadi. Demak, ko'rib turganingizdek ekranda 90 chiqdi. Endi masalan 0 bersak nima chiqadi deb o'ylaysiz? Demak, bizga bunaqa son mavjud emas degan ma'lumot chiqadi. Sabab nimada? Chunki bizda 0 dan qat'iy katta bo'lsin yoki 0 dan qat'iy kichkina bo'lsin deyapmiz. Demak, 0 teng demayapmiz. Agar teng deganimizda, mana hozir teng belgisini qo'yaman. Teng belgisini qo'yganimda bizda
ma'lumot endi 3-inchisiga o'tib ketmaydi. Demak, ko'rib turganingizdek, shart bajarildi, chunki ushbu 0 soni 0 ga teng. Demak, bugungi qisqacha mavzu shu. Endi bitta yana misol ko'ramiz. Sal murakkabroq, tushunarli bo'lishi kerak. Demak, bizga foydalanuvchi o'zi ma'lumot kiritishi kerak. Biz o'tgan darslarda buni o'rgatdik. Demak, kutubxona import qilib olamiz. Bizda dart nuqta 2 nuqta io degan o'sha kutubxonasini import qilib olamiz va boshladik. Demak, ekranga foydalanuvchi Hop. Masalan, oy 12 ta oy bor bizda. Masalan, yanvardan boshlanib dekabrgacha. O'shani son deb olsak, masalan, 1-oy yanvar bo'ladi. Demak, 11-oy noyabr bo'ladi. Agar foydalanuvchi masalan 5 sonni kiritsa, demak, bizga may chiqarsin. Demak, keyin shu kelinglar shuni misolda ko'ramiz. Demak, oy nomini kiriting. Oy tartib raqamini kiriting. Bizda hamana esida, demak, 2 nuqta qo'yib, sal bitta probel qo'ysak, demak, var. Bizda masalan A deb beraylik o'zgaruvchini. Demak, set din nuqta o'sha read line science edi buyruq. O'sha foydalanuvchi string ma'lumotlarini kiritadigan. Endi boyagi mavzuga o'tamiz. If else ga agar demak a soni, demak biz foydalanuvchi a ni o'sha son kiritadi. A soni teng bo'lsin 1-oyga. Tushunarli. Pause. Demak, ekranga nima chiqadi? Demak, yanvar chiqsin. Endi shunaqa davom etib ketaveramiz. Else if demak a soni teng bo'lsin 2 ga. Yana qaus. Demak ekranga qaysi fevral chiqsin. Endi shuni ko'paytirib olamiz. Siz yozishingiz kerak chunki qo'l o'rganadi. Demak, yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr va dekabr. Oxirida bunaqa else bilan, demak ekranda bunaqa oy mavjud emas. Demak, birorta oyga to'g'ri kelmasa, masalan 12 dan boshqa raqam kiritilsa, bunaqa oy mavjud emas deb chiqarsin. Endi demak, xohlagancha ishlatish mumkin deb boya darsda aytib o'tdik. Mana shuni hozir sinab ko'ramiz.
Endi bu biz bu oylarni mana 1 2 ga teng, 3 ga teng bo'lsin. 4 5 6 7 8 oy 9 10 11 12 demek 12 ta oy mavjud. Endi sinab ko'ramiz. Randı bozamız. Mana oy tartıp rakamını kırdık. Mesela bizge kaysı bölüz. Mesela 8. 8'ni bozamız ve enter. Demek bizde bunaka oy mevcut emas dedi. Nege? Ozu tekşirip görüyoruz. Demek bizde momo nima deyken. Demek bizde bu fakat string üçün edi. Biz o son kırdı yapız. Demek biz sonlar, bütün sonlar kırdı üçün faydalanan üçü. Demek int parse degen buyruk gerek edi bizde. Benimce şundan momo kelip çıkı yaptı. Oz tekşirip görüyoruz yani. Demek randı bozağımız. İşlash kerak, xudo olasa. Demek mesela bizge 8 deylik boyagini. Mana. Demek her qanday son kiritganda foydalanuvchi demek int parse degan o'sha buyruq kerak bizge. Demek mana avgust çıktı. Yana bir marta tekshirib ko'ramiz. Mesela 11-chi oyunu kiritaylik. Enter'ni bossam demek noyabr. Demek tushunarli. Demek bugünkü mavzu şu. Ha, endi keyingi darsda o'sha if else bo'yicha to'liq katta praktika qilamiz. Ko'pchilik tushunmagan bo'lsa, o'sha praktika davomida 5-6 xil misol ko'ramiz shu bo'yicha. Hozircha shular, buni takrorlab ko'ring. Boshqa masalan misollar o'zingiz o'ylab topib kiritishingiz mumkin. Demek barchaga rahmat, salomat bo'ling.